Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana yangilik. Ishtirokchilarimizdan keyin hozir bilan haqida ma'lumot berib, narx bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Mana yig'ilish jarayoni. Xo'p, Zubir Metabloka tushadigan ishtirokchilarimiz kelgan, ikkita parrayli, mana parraylari ikkitali bo'ladi. Tepa parray yo'g'on paraydan, pastki parray ingichka parraydan yangi upskasdan kelgan. 120 ali bo'ladi bularimiz. Yana 120 ali, 5 ta o'sha tunukali bo'ladi. Mana yon boshda universal vertikal pichoqlarigacha bor. Bu endi yig'ilyapti mana. Pichoqlari hamki pechatli pichoqdan qo'yilgan holatda, mana pechatlari pechatli pichoqdan qo'yilgan holatda. Mujatkamiz Zubir Metabloyimizga tushadi mana. Remen orqali harakatlanadi. Mana seplari ham o'rnatilgan holatda ikkita paralli. Beda, g'ozapaya, makkapaya shunga o'xshash shakllarda o'rish uchun mo'ljallangan texnikamiz. Metabolik zubirlarimizga tushadi. Narxiga to'xtalib o'tadigan bo'lsa 8 million 150 ming so'm kami bor, kelishtirib qo'yib beramiz. Mana ma'lumotlarni bemalol o'qib olishlaringiz mumkin. Astatkadan qolgan narsa emas. 2023-tiki 120 ali bo'ladi. Narxini eslatib o'tamiz. 8 million 150 ming so'm kami bor, kelishtiramiz. Xo'p, bundan tashqari mana yonboshda universal pichoq yo'g'i ham kelgan. Manzilni eslatib o'tib ketamiz. Marg'ulon shahri kombinat bozori joylashgan. Murojaat qilib telefon qilishlaring mumkin. Optim joyi, birinchi qo'l, xudo xolasa mana metabolularimiz turidan bor. Kimga qanaqa texnika kerak bo'lsa, xudo xolasa qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarni ham qilib beramiz. Ikkita parraylik mana. Sifatlari a'lo darajada, narxi ham, holati ham juda ham ideal. Hozircha mana yangiligimiz shular, yana metabolularimiz kelar, ularni ham terib chiqarib o'tamiz.